Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Ulug'bek Ismonov, Savdovuz kanaliga xush kelibsizlar. Do'stlar, biz Buvayda tumani, Urganji qishlog'ida biz Biogomus biznesi, Biogomus mahsulotlarini ko'rsatib o'tishga, yoritib o'tishga harakat qilamiz. Do'stlar, Fayzullaxon ukamizni joylaridamiz, Biogomus bilan shug'ullanadilar. Cheklanmagan miqdorda Biogomuslarimiz bor. Ukamizni nomerlanishi ekranga qo'yib qo'yaman. Bemalol qo'ng'iroq qilib, zakaz qilaverasizlar. 12 ta viloyatga albatta kelishdan qoldi dastavkalari qilinadi. Hozir qo'limizdan kelgancha ozgina bo'lsa ham bir ma'lumot qoldirib ketamiz. Fayzullaxon, Biogomus xohlasa o'zlaridan ekan-a? Va alaykum assalom. Shu ozgina bir tushuntirish berib yuborsiz Biogomus haqida. Biogomus o'zimizdan chiqarish foiz, xashaklarga, baklarga boqilmagan Biogomus. Keyin bu shu 6 oy davomida tayyor bo'lgan, mana elangan holati, mana elangan holati. Bularda ko'pchilik tepislarga ham berdik, effekti ham zo'r bo'ldi. Bu endi o'g'it desam bo'laveradi, aka, to'g'rimi? O'g'it bu. Mineral o'g'itga boy degandek. To'g'rimi? O'g'itga boy o'g'it bu. Keyin bularda shu buni ichidan misol mana tayyor Biogomus ilangan Biogomusda qolgan cho'lchaklarni hozir olyapmiz, olish davomida mana. Xo'p. Cho'lchaklar mana shunaqangi zichlikda. Zakaslar bo'ladigan bo'lsa, bu hozir Biogomus ishlayaptimi bular endi hozir? Ha, Biogomus ishlayapti mana shu holatda. Cho'lchaklar. Cho'lchaklar mana. Tushunarli. To'g'ri cho'lchak mana. Tushunarli. Xo'p. Mana bular endi tayyor уже cho'lchakdan chiqqan Biogomusimizni tayyor mahsulot endi. Tayyor, ha, tayyor. Sotuvga tayyor. Tayyor Biogomus, sotuvga tayyor. Effektivni. Bu Biogomus solingandan keyin hech qanaqangi bir ximikatlarni sepish shart emas. Unga ximikatlarni quyish, har xil dorilarni quyish, misol uchun, quyish shart emas. O'zi mana shuni yetib ortadi o'zi. Yetib ortadi. Tushunarli. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana Biogomusni tayyor elangani ham bor. I mana cho'lchakni ham alohida uni ham narxlariga to'xtalib o'tamiz. Fayzullaxon, endi bularni, xo'p, nima-nimaga sotsa bo'ladi, masalan? Jamiki hamma shu poliz ekinlariga ham, tarvuz, meva, cheva hammasiga sotsa bo'ladi. Effekt beradi, xudo xolasa. Effektlarini beradi. O'zimiz ham mana shu bodringlarga, tarvuzlarga solganmiz. Hozir ko'rsatamiz effektlarini. Ha, boshdan kirib o'tganimizda bodring nimalaring, teplitsalaring bor ekan. Shu Biogomusdan solinadi. Solgansizlar. Biogomusdan solgan shu Biogomus ekilgan. Hech qanaqangi dori solinmagan. Aha. Biogomus solingandan keyin faqat Biogomus o'ziga bo'lgan tushunarli. Xo'p. Fayzullaxon, endi buni narxi qanaqangi? Viloyatlarga dastavkalari qanaqa? Shularni ham bir tushuntirib o'taylik, shularni ham. 12 ta viloyatga dastavkalari bor. Narxlarni, xo'p, kelishaveramiz dastavkasini narxini. Xo'p. Hozir Biogomus narxi 1200 so'mdan 2000 so'mgacha, u miqdoriga qarab, olish miqdoriga qarab. Abiyomiga qarab. To'g'rimi? Ozgina ko'p, shunga qarabmi endi bu? Ko'proq olinsa, demak, o'tib beriladi narxidan-a? Tushunarli. Bu hozir Biogomus narxini aytdingmi yo? Bu Biogomus tayyor o'g'it narxini. Tayyor o'g'it narxini aytyapsiz hozir. Narxini aytdim. Aha. Cho'lchakni narxlari bo'lsa 700 ming so'mdan shu 1 million so'mgacha uni ham kelishilgan holda narxlarini arzonlab beramiz. Ya'ni shu olishiga qarab ko'proq olsa o'tib beriladi yana. Ko'proq arzonroq beriladi. Tushunarli. Dastavkalarni ham qilaveramiz. Cho'lchak ham bor-da ichkarida. Hozir uni ham ko'rsatib o'tamiz. Hurmatli obunachilar, Fayzullaxon ukamizni nomerlanishi ekranga qo'yib qo'yaman. Bemalol telefon qilib zakaz qilaverasizlar. Xudo xolasa juda ham yaxshi effekt beradigan Biogomuslar. Buni hozir bir bodringlarda ham ko'rdik. Yaxshi bir, juda ham bir dona-dona bo'lib turibdi. Uni hozir video davomida ko'rsatib o'tamiz. Fayzullaxon, bo'lmasam bir teplitsani ham ko'rsatib o'taylik obunachilarimiz uchun, ishonarli bo'ladi-da. Xo'p, hurmatli obunachilar, zakaz qilaverasizlar. Biogomus biznesi bilan shug'ullanadiganlarga, lekin shu albatta Telegram orqali bog'lanib, nimalarini o'rgatib turiladi baribir, to'g'rimi? Nozik-nozik joylari bo'lsa agar, to'g'rimi? Sirlari, hech qanaqangi sirlari bo'lmaydi. Sizlar uchun o'sha dastavkasini qilib, tushuntirish ham olib boriladi, to'g'rimi? Mana hurmatli obunachilar, Fayzullaxon ukamizni teplitsalariga kirib keldik mana. Juda ham katta teplitsa. Ana shu Biogomusdan foydalangansiz sizdan, xudo xolasa. Siz shu Biogomusdan foydalaning. Hech qanaqangi bir ximikat, dorilar solinmagan taylariga. Shundan chiqqan mahsulotlarimiz demak, to'g'rimi? Sabzavotlarimiz, meva, sabzavot solinaveradi. Solinaveradi. Xo'p, qanchadan qancha solinadi masalan? Masalan, mana shu vog'iga deylik, mana shu bodringimizga. Bir piyola solinaveradimi? Yo'q, yarim kilo. Yarim kilo? 200 grammdan 500 gram yarim kilogacha solinadi. Qanaqa qilib? Bunday kovlab turib tashlab qo'yilaveradi. Yo'q, o'zi ekishdan oldin misol uchun. Xo'p. O'zi misol agar salafanga eksa ham zo'r bo'ladi, misol yarim kilo salafanga solib turib Biogomusni. Uni ichiga ekiladigan bo'lsa ham zo'r effekt beradi.
tushunarlik. Xohlasangiz yerni kovlab turib, yerga misol uchun kovlab. Takali 1 litr solgandan qanday? Shunaqangi turib kovlab turib, birinchi begonni solasiz, keyin begon ustiga o'yli ko'chat ekiladi. Xo'p. Kichinaligidan keyin o'z urushini unib chiqadi. Udobreniyada endi bu. Mana hurmatli obunachilar, juda ham yaxshi bir mahsulotlar berildi. Mana ko'rsatib o'tamiz bodrinchalarimizni. Mana hammasi mana o'sha ajoyib bir meva ekirgan bodrinlarimiz. 100% biogomiz, to'g'rimi? Hech qanday ximikat yo'q, ha? O'g'itlar o'sha o'zingizdan chiqqan biogomizni foydalangansiz. Mana hurmatli obunachilar, ko'rsatib o'tamiz bodrinlari shu o'zlaridan. Kelishib qolsalar, mana nomerlarini shu ekran ustiga qo'yib qo'yaman. Bodrinni ham eksport qilaveramiz, xudo xolasa. Nomerlar shu ekran ustida bo'ladi, bemalol qo'ng'iroq qilib zakaz qilaverasizlar. Biogomizdan mana chiqqan meva va sabzavotlarni ham rulda ko'rsatib o'tyapmiz. Teplitsalari mana juda ham katta teplitsalari. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. Fayzullaxon, ana endi chuvalchanglarimiz endi bu joyda. Va tashqariga chiqdik. Bularda hozir shetga qo'yilgan holatda endi bu. Ha, o'sha o'g'it qo'yilib turib, keyin ichiga chuvalchang solib, ko'paytirishga solganmiz endi ko'payishga. Ko'payib ham o'g'it chiqaradi, ham ko'payadi o'zlari. Mana shunaqangi holatda bo'ladi chuvalchanglar mana. Chuvalchangiz ishligi mana. Ko'rinib turibdi, chuvalchanglar ham juda ko'payib ketar ekan. Ha, chuvalchang borgan sari ko'payaveradi chuvalchanglar. Yaxshi demi, effekti yaxshi buni. Effekti yaxshi buni. Xo'p, buni ozuqasi? Buni ozuqasi faqat shu mol o'g'itini beraman. Aslida, ya'ni o'g'it berishdan oldin yaxshilab kamida bir 10 kun, bir hafta 10 kun yaxshilab har kuni suvda yuviladi. Xo'p. O'sha har xil o'sha mol o'sha zararli yaraqlar chiqib ketgandan keyin, o'g'it zahar chiqib ketgandan keyin. Zahar chiqib ketgandan keyin, kim sovsa bo'ladi. Agar zahar chiqib ketmasa, olim savollaradigan bo'lsa, u chuvalchangni qizdirib, o'ldirib qo'yadi. O'ldirib qo'yish mumkin. Qizdirib o'ldirib qo'yish mumkin. O'shaning uchun yaxshilab yuvuradi, keyin tushunarli. Solinadi. Xo'p, Fayzullabek, endi yangi boshlaganlar uchun nima tavsiya berasiz? Masalan, katta joy kerak emas ekan, to'g'rimi mana? Katta joy kerak emas. Aha. Soto joyda ham boshlasa bo'ladi bu narsani. Xo'p. Endi yangi boshlaganlar uchun asosan shu mol o'g'itini shu chuvalchang solishdan oldin o'g'itni yaxshilab o'g'itni yuvish kerak asosan. Ozuqasida endi buni, chuvalchangni ozuqasi. Keyin agar tezroq ko'paytirib olmoqchi bo'lsa bu narsani so yozda kuni bo'ladigan bo'lsa, har xil tarvuzlar, bo'choqlarni olib sotib tursa, bu chuvalchang shirani yaxshi bo'ladi, bo'lmasa? Shiraga o'zini tarifini o'sha shiradan yeb tezroq ko'payib ketadi ekan. Keyin mana somon ham bekitib qo'yibsizlar bostirib. Bu salqin beradi-da, to'g'rimi? Salqinda ishlaydi, bo'lmasa, misol somon yopmasangiz, betini yemaydi chuvalchang. Issiqqa chiqmaydi. Juda yuraveradi. Xo'p, Fayzullabek, endi buni narxlarini ham bir to'xtalib o'taylik, narxlarini bir tushuntirish berib yuboring. Narxlariga keladigan bo'lsak, endi shu obyomiga qarab, qancha olishiga qarab, xo'p, 700 ming so'mdan 1.5 so'mga sotilaveradi. Qancha ko'p bo'lsa, shuncha arzon qilaveramiz. Bu, demak, kilosimi, kvadratimi qanaqa tushunsa bo'ladi? Kvadrati bu. Kvadratiga. Xo'p, bir kvadrati nechtalik? Plastmas yashigingizda nechta chiqadi? Bir kvadrat 8 ta plastmas yashigida chiqadi. 8 ta. 8 ta plastmas yashig. Pul yashigini olib bering, ko'rsatib qo'yaylik. Masalan, qanaqa yashigligini ham bir ko'rsatib qo'yaylik. Tashlab qo'ying mana shuni. Demak, mana shu yashigidan nechta bo'ladi? 8-9 ta bo'ladi. 8-9 ta atrofida bo'ladi. Tushunarlik. Demak, 700 ming so'mdan 1 million so'mgacha. Undan chiqqan biogomizimiz u kilosi? Kilosi 1200 so'mdan 2 ming so'mgacha. 1200 so'mdan 200 so'mgacha, bu ham 2 ming gacha. Bu ham xudo xolasa cheklanmagan bora. Dastavka ham qo'yaveramiz. Dastavkalari ham bor. Xo'p, yangi oluvchilarga bir bilmaganlarga tushuntirish berilaveradimi? Albatta, bilmaganlarga shu narsani ichiga kirib yaxshilab shu bir tushunib ketdingiz. Xo'p, biznesni yo'lga qo'yib berish kerakda masalan. Qiziqqanlar ko'p endi biogomizga. Yangi boshqa viloyatda olinsa, masalan, Telegram orqali ham tushuntirish berilsa bo'ladi. Telegram, telefon tushuntirish berib ko'ramiz. Shuna, demak, yo'lga qo'yib qo'yilish, xudo xolasa bo'ladi, yo'lda qo'yish. Bo'l, mana hurmatli obunachilar, shu nomerlar shu ekran ostida bo'ladi. Bemalol qo'ng'iroq qilib zakaz qilaverasizlar. Xo'p, biogomizimizni yana bir ko'rsatib o'ring, chuvalchanglarimizni. Mana hurmatli obunachilar, mana o'zidan o'zi ko'payaveradi. To'g'rimi? Bunga ozgina qaro bo'lsa bo'ldi, demak. Tushunarli. Mana hurmatli obunachilar, nomerlar ekran ostida bo'ladi. Biznes bilan shug'ullanadiganlar, biogomizimizni ham oladiganlar bo'lsa, o'sha nomer orqali bog'lanib zakaz qilaverasizlar. Xo'p, bizni kanalimizdan uzoqlashmanglar. Qiziqarli videolar hali oldinda. Sog' bo'linglar. Rahmat.